Говорит, оба хавага карамаста. Как вы сидеемас? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz keyingi mehmonimizni uyiga keldik. Bular Salim Rahimov va Oygul Togayeva. Keling birgalikda uyga kirib suhbatini olamiz. Assalomu alaykum, kutilmagan mehmonlar. Assalomu alaykum. Rahmat. Da. Assalomu alaykum Oygul opa, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshimisizmi? Rahmat. O'zlaringiz yaxshimisizlar? Kutilmagan mehmonlar. Bugun biz xush kelibsizlar. Suhbat olishga keldik. Kelinglar. Rahmat. Xush kelibsizlar. Так, birinchi menimcha biz uchun ham, bizning obunachilarimiz uchun ham qiziq joyi bu uyingizga ekskursiya qilsangiz. Da? Tayyormisiz? Qayerdan boshlaymiz? Qatan boshlaymiz? Bolasiz, detskidan boshlaymiz. Da. Bolalar xonasida. Bo'lgan bolalarning xonasi. Tak, aha. Qizimiz bor, bilasiz. Uchta qiz, da, da bilamiz. Hamma narsa shunday moslashtirilgan. A, da, uchun uyut, uyutna, da, prim qiz bolalarining xonasi. Klassni juda ham chiroyli ekan i remontga ahamiyat berdim. Klassik ko'rinishida, da. Biz o'zi ko'proq nima deydi, zolotoy narsalarni yaxshi ko'rsak, lekin klassik ekan. Хорошо. Unaqa xona ham, unaqa xona ham bor. A, yes, da. Так. Ага. Biyoq spalniya. Ага. Vau. Это вот прям mancha Oygul opani ugaloka, yo'qda ham, da? Yo'qda, parfyumli. Ага. Ham olgan nagradeniya naqalarimiz, cheklarimiz. E, biyoq mana, mana ugalogim shu joyda. Menimcha agar narxlarni ko'rsa cheklarda vau deysa kerak-da. I da juda ham ko'rib turibmiz Oriflame mahsulotini. Oriflame'da ishlaganimizda paytim yaxshi ko'ramiz-da. I Oygul opa, bu ugalokda kuniga, masalan, har kuni haftada bir marta qancha vaqt ajratasiz? Yo'da har kuni ertalab, har kuni kechki paytda mana shu joyiga man vaqt ajrataman, chunki ertalab uxot qilamiz biz. Dekorativni kosmetikalarimizni surib, ko'chaga chiqib ketamiz. Ya kechki paytga buni yechib yuzimizdan, yana kechki uxotni qilamiz. Shuning uchun bu joyda faqat ertalab, kechki payt asosan mana shu joyda bo'laman. Kayfiyatni ko'taradigan joyda. Kayfiyatni ko'taradigan joy rostdan ham. Так, xo'p. Самое главное, кремда бренчи чеклеге ахамият бердам. Бу янги унван очкенларингизге чеклер, а? Ама чеклерымыз оп койгамды, мана. Вау. Бу суммалар. Котта-котта сонли суммалар. Чеклерымыз. И биодия хайма оганарамыз мамнака рейтинг бюджет. Хараға сертификатлар ямды. Хамасыны биода сакнамыз. Ама чеклерымыз. Да, мана. И буна четелда. Chiqqan paytimiz olib kelganmiz. Yo'qda nagrajdeniya qilingan. И ko'rib turibmiz, mana har chekni o'zida Salim Rahimov bilamiz, menimcha obunachilarimiz ham biladi. Bu sizni juftingiz, xo'jayiningiz ular bilan biznes qurasizlar, birgalikda. Biz kelamiz, quramiz. Da, bu savolni har doim beramiz. Biznesda kim главный? Ну, бизнес албатта биз экеламиз бирге ишлейбиз. Ман мотиваторман, буни достигатор деп айтамиз, чунки көбүрөөк хамма иштеримде булай жардам берет. Технический иштеримизде слайдлар тахлаш борму, хамма иштеримиз булада. Ман фақат адамлар менен гаплашиш, мотивация бериш бу ишлемар экен. Хамманын өзүнүн вазифасы бар да бу бизнесте. Да, Салим ака, şu жерде сизге саволум бар yana bitta. Сизни PhD дипломингиз туура айттым деген умиддаман. Бор ва нима мана шу илмий да олим даражасига чиқдингиз да и не про давом этмадингиз ва мана шу бизнеске келдингиз. Яна бу нима сабаб бўлди? Бизнесга асосан келишимми сабабчиси бу Ойгул. Буни қилган натижаси, буни қилган натижасига ман бу бизнеска кириб келганман. Бу кўрсатган натижага қараб туриб, ҳақиқатан бу бизнесда pul borligi, kelajak borligini ko'rganim uchun hatto men PhD diplomimni chekiga surib, mana shu biznesga birgalikda kirib kelganmiz. Vau, sizni oshishi uchun bu yerda ikki kishi birlashishi kerak-da. Bitta ayol kishining o'ziga oson bo'lmaydi. Bu yerda birlashganimizdan keyin bilasizlar, butun respublika bo'ylab komandalarimiz bor. Birga borishimiz kerak, birga sahnalarga chiqishimiz kerak, birga o'tkazishimiz kerak. Shuning uchun ham bularni o'rinlari men uchun muhim. Endi ayol kishi bilamiz, oilada
balans ushlash kerak, lekin erkak shu narsaga yordam bersa agar, o'sha narsaga erishish mumkin. Ikkalasi agar birgalikda nima deydi, maqol bor-ku o'zbeklar, er-xotin qo'shukiz. Bu narsa bu azaldan bo'lgan narsa. Agar yordam berib, birgalikda bitta mushti bir joyga urib agar ishlaganimiz deydi, mana shu darajaga yetganmiz. Shuning uchun ham biza bu biz tanlaganimizning asosiy maqsadi man tanlagan asosiy maqsadi oyning natijasi kirib kelishimiz. Vau, ya'ni bu menimcha bizani obunachilar uchun fishka. Biznesda yuqori natija kelishmoqchimisiz? Mana bu cheklar kerakmi? Oilaviy biznes ko'ring. Natija ko'rsatsa agar albatta turmush o'rtoqlaringiz ishonadi deb ayollarga maslahat berishim mumkin. Vot, birinchi fishka yozib olinglar, men yozib oldim. Davom etamizmi? Rahmat. Так, bu menimcha sizlarda bu gosti как kirgan shu mehmon misol uchun deylik tanishlarimizga ham shu joydan boshlaymiz lekin gostinimiz alohida. A, vau. Так. Bu yerda kuchni qo'yibdi. Kuchnya? Mana bu yerda kuchnya bor. Ya'ni ko'rsataman deb. O, kuchnya prям Oriflame'dan boshlanar ekan. Vau, 30 ta sayohat deganingiz menimcha mana shu, da? 30 dan ortiq davlatlar mana shu joyda turman. Davlatlarning magnetlari bor. Mana shu davlatlarni orasidan bitta orzu qilgan davlatingizdan bormi magnet? Albatta, men birinchi eng orzu qilgan davlatim bu Fransiyaning Parij shahri bo'lgan va eng birinchi sayohatim ham shu bo'lgan. Mana shunisi Parij. Да, прям видно, yurakcha. И самый котта менимча. Mana shu sayohat meni hayotimni o'zgartirgan desam ham bo'ladi, chunki o'sha sayohatdan keyin men kompaniyaga juda ham ishonganman. Ha, sayohatlar bor, orzular amalga oshiradi deganda ishonch. Да, juda ham tushunamli kuchnya, потому что, nima deydi, kayfiyatni ko'taradigan joy ayollar uchun bo'lsa, ovqatlar ham yaxshi shirin bo'ladi-da. И ahamiyat berdim, Oygul opa. Bu yerda Velosophy wellness ugalogingiz bor ekan. Ko'rib turibman, prям o'zingiz uchun, oilangiz uchun, да, sog'lom immunitetini o'ylaydigan ugalogimiz shu. Да. Har kuni ertalab nonushta tayyorlaganimizga hammaga biz sizni rasm videolar ham qilib tashlab beramiz. Biz nonushtamiz bo'y bo'lishi uchun va o'sha nima deydi, faqat biz ovqatlansak o'sha qozonimiz tuyadi aslida. Biz hujayramiz tuyunishi uchun, biz sog'lom bo'lishimiz uchun bizga mana shu biodavaqlarimiz kerak-da. Mana shu Oriflame'dan minnatdor biz, mana shu biodavaqlarni ichganimiz uchun ham biz mana shu qishda ham shamollamadik, bollarimiz ham o'zimiz ham, yozda ham o'zimizni energiyaga to'lib his qildik-da. Mana bollarimiz uchun ham mana yangi endi chiqqan kalsiy, buni ham mana kechagina zakazimda oldim. Mana uji buni ham ichishni boshlaymiz. Shuning uchun biz har kuni ertalab nonushta paytida albatta bu mahsulotlarimizni ichamiz. Da, bizani biznesimiz uchun ham sog'liq, ham energiya albatta kerak. Ham go'zallik, ham sog'lom bo'lishimiz biz uchun muhim. Mana bu mana yana bitta ugalogim. Vau. Dunyo kartasi. Bu mana eng yaxshi ko'rgan joylarimdan bittasi. Bu joyda men komandam bilan ishlayman. Men shu kartaga hammaga har doim motivatsiya beramanki, bu kompaniyaga mana shunaqa muvaffaqiyatlarga erishishimni eng asosiy sababchisi men sayohatga borgan paytim butun dunyodagi dunyodan kelgan barcha liderlarni ko'rganman. Katta-katta cheklar bilan ko'rganman-da. Va o'zim maqsad qilganman, sayohatni yaxshi ko'rganim uchun mana juda ko'pchilik sayohatni yaxshi ko'radi. Va belgilab qo'yganman, mana shu joylarda bo'ldim, mana niyatim shu butun dunyoni Arflem bilan birgalikda sayohat qilish. Yodimcha sanabam ulgurmasa kerak, ancha davlatlarda 30 dan ortiq davlatlarda bu menimcha katta yutuq. И Oygul opa, biznes haqida gapirdingiz, Salim aka ham gapirdilar. Onlayn va offlayn ishlaysizlar. Da qanday qilib mana shu sizga yordam beradi va qiyin yoki da yengil joylari bormi? Shuni ham. Mana asosiy ishlash uslubi onlayn. Shuning uchun ham hamma viloyatda komandamiz bor, lekin onlayn bizda o'sha yangi hamkorlarimizni, liderlarimizni onlayn topganimizdan keyin ularga tushuncha berib, ularga yo'l-yo'riq ko'rsatib biznesni boshlaganimizdan keyin albatta biz uni offlaynda ko'rishimiz, ular bilan yuzma-yuz bo'lishimiz bu zarur narsa. Chunki yuzma-yuz o'tirganda ko'p narsani o'rgatish mumkin. Ishonch doirasi ko'proq ortadi. Shuning uchun biz shu hech bo'lmaganda bitta kvartalda butun respublika bo'ylab har bitta komandamiz bilan borib uchrashib, katta tadbirlar o'tkazib kelamiz. Так, давай этамыз. Салим ака, менимче, мен бу биз алтын яхшы көрөдиган деген жой шу, а? Шу жой, шу жой. Мана борду, шунака бары. Да, бу как өзбек тилде, рус тилде роскыш, да, роскышны аңлатып турадиган хоналардан бири и уютны, жүдәм чыройлы жой экен. И
mana shu joyda menimcha orzu hammani orzu qiladigan xonalardan biri, har doim shunaqa chiroyli mebel bo'lsa, chiroyli xonalarimiz bo'lsa deydi hamma. I bilaman sizlarning orzuinglar ham bor. Uni oldin orzudan oldin bitta savolim bor. Mana shu biznesingizga qizingiz ham kelgan. Qizingiz sizlar bilan birgalikda ishlaydi va qizingiz ko'pincha yosh auditoriya bilan ishlaydi. Qanday qilib ular mana shu yosh auditoriyani jalb qilganlar i ishlaydilar. Davom etadi ishlash ular bilan. Bizani qizlarimiz bizani yoshligidan ko'rib kelgan, arqali ishlashimizni, nima gapirishimizni o'tirishimiz kerak. Bizani gaplashlarimizni hammasi eshitib kelgan. Shuning uchun ular uchun bu narsa qiyin emas. Bir tomondan to'g'ri, qaysidir joylarda mendan ko'p maslahat so'raydi, lekin unda qiziqish ko'proq bo'ladi. Qo'rquv bo'lmaydi, chunki poddashka borligini his qilib turadi. I hozir qizim 2-kursda o'qiydi tatuvda. Bu yerda hamma o'sha asosan auditoriyasi o'g'il bolalar, lekin atrofidagi o'sha o'rtoqlari, tanish bilishlari orqali hammaga taklif qiladi harflarni. Juda ko'pchilik ishonmas ekan, "Voy, qanaqa qilib direktor bo'lishing mumkin? Shunaqa osonmi, qiyin bo'lsa kerak?" Ba'zi ishonmagan paytlar shunda biznes elovani ochib, o'zini direktor ekanligini ko'rsatadi, ular hayron. Shunaqa pullar topish mumkin. Daromadida, voy. Bu eng asosiy narsa, chunki yosh avlod biznes qilish xohlaydi, ayniqsa hozirgi kunda hamma onlayn ishlab shunaqa daromad topishni xohlaydi. Bu tayyor premierda i hammada shu narsa haqida gapiradi, chiroyli bo'lishi haqida. Mana biz yoshligimizga hech kim bizga krem surishimizni aytmagan. Mana qizim hozir 19 yoshda, Navech olib berganmiz shu kremni doimiy suradi. Har kuni ertalab u xot qiladi, kechki payt u xot qiladi. Hammaga yuzini primer qiladi-da. Mana meni yuzimda ham ugrilar toshuvdi, lekin mana shu kremlar sabab mana yuzim qanaqa chiroyli. Mana shu narsaga uje hammani qiziqtirishni boshlaydi. Chunki o'zi ishlatgan odam, o'zi ko'rgan odam anaqa gapirib berishi ancha oson-da, chiroyli ishonarli chiqadi. Chunki u ko'rib turibdi hamma narsani, ishlatib turibdi hamma narsani. Shuning uchun ham u onlayn kimgadir gapirmoqchi bo'lsa ham, o'sha mahsulotni ko'zi yonib gapirdimi, bu ancha ishonchli. Qanday orzuinglar bor? Mana yaqin 1 yil, 2 yoki 5 yilga bo'lgan yoki umuman qanaqadir orzuinglar bormi? Qisqa aytib o'tishga harakat qilaman. Mani asli kasbim o'qituvchi, oliy ma'lumotli pedagogman. Agar so'g'an bo'yicha ishlasam, deyman, hammaga aytaman. Hozir men shuncha orzularga erishmagan bo'lardim. Chunki o'sha paytda biz tor o'sha oyligimizdan kelib chiqqan holatda tor orzu qilamiz-da, o'sha yarasha uylaymiz, orzu qilamiz. Men Arflemga kelib juda ko'p, daje xayolimga keltirmagan orzularimga erishdim. Shuncha davlatlarga sayohat qildim. O'zim xohlagan mashinalarni oldim, o'zim xohlagan rayondan o'zim xohlagan o'sha mana shu uyni oldim. Yana bizning orzularimiz bor albatta. Hozir shunga ishni boshlaganmiz, bitta emas, daje bir nechta uylar oldik biz. Faqat bolalarimiz yoshligi uchun biz ko'p viloyatlarga yuramiz, regionlarga yuraymiz. Shuning uchun biz alohida uchastka qilib chiqishga shu paytgacha anaqa xohlamadik, chunki bolalarimiz, qizlarimiz yoshligi uchun. Endi mana hozir biz boshladik i shu orzuyimizdagi uyni nima qurishni boshladik, Mana shu bizning hozir eng asosiy nimamiz. I albatta biz anchadan beri yana bitta narsani orzu qilamiz, Turkiyada uy olishni. Vau. Va mana shu orzuga erishish uchun hozirgi kunda yana ham ko'proq harakat qilamiz. Chunki orzular insonni ilhomlantiradi. Yana ham tezroq yuqori pog'onaga chiqishni, yana ham ko'proq pul ishlashni. Agar odamda ana orzu bo'lmasa, unda bo'ldi, mana shu yetadi-ku. Shu qornimiz to'yib turibdi degan narsaga olib keladi. Shuning uchun katta narsani o'yladimi, o'shanga qarab turib, uje katta-katta maqsadlar paydo bo'ladi. I bu bilan birgalikda mana maqsadim, mana komandamda xuddi bizga o'xshab, orzularini amalga oshiradigan liderlarimiz soni ko'p bo'lishi. Bu men uchun juda katta orzularimdan yana bittasi. Komandamda brilliantlarim chiqsin. Komandamda shu ispanlik direktorlar chiqsin. Ular xuddi bizga o'xshagan unga mashinalar olishini xohlardim. Daromadlarga, sizga o'xshagan narsa. Menimcha mana hamma obunachilarimiz ham mana shu cheklarni ko'rib, "Vau" dedik. Biz ham shunga erishaylik deb maqsad qo'ydik hammamiz birgalikda va bizdan bugun bo'lgan ma'lumotlarni menimcha obunachilarimiz o'ziga plus qilib yozib qo'yadilar va savollarim o'zi aslida shundan iborat edi. Demak, maqsadingizni aniqini bildik, qanday qilib biznes qilishingizni ham bildik, oilaviy biznes qurishni ham bildik. Menimcha biz o'zimiz tomonidan obunachilarimiz birgalikda
mana shu orzularga erishishni tilab o'tamiz, da maqsadlaringizga erishishni va bundan ham ko'p uylar bo'lishni bizaga ham sizlarga ham nasib qilsin. Yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Ko'pchilik havas qiladi bizlarga. Qanaqa qilib siz turmush o'rtog'ingizni ko'ndirgansiz, qanaqa qilib birgalikda ishlaysizlar deydi. Lekin bizni ikkalamiz agar bu narsani birgalashmaganimizda edi, biz bunaqa natijalarga erisha olmagan bo'lardik. Shuning uchun ham hammaga maslahat berardim. Sizlar ayollar natija qilinglar. Ham oila bilan ishni balansini to'g'irlab olinglar. Natijadan keyin yaqinlari sizlarga ergashishni boshlaydi. Turmush o'rtoqlaringiz, qaynona-qaynotalaringiz, ota-onalaringiz hamma sizlarga ergashishni boshlaydi. Bu yerda juda ham ko'plab daromadlar bor. Hammaga siz bunga ishoning va qaror qiling va ishni boshlang. Hammasini menimcha yozib oldinglar degan umiddaman va menimcha xayrlashamizlar biz obunachilarimiz bilan. Hammaga rahmat va keyingi shouda ko'rishguncha. Xayr. Xayr. Xayr.